Safarga uyda yashasak demoqchi edim. Shunchaki vaqtincha. Nimaga? Ishingizdan qaytaldingizmi? Yo'q, yo'q. Jiddiylashma. Tasavvur qilgin dedim-ku. Agar tanlash kerak bo'lsa, men shu yerni tanlardim. Bollar ham issiq. U yerda qishda qiynalar edik. Kim bu yer o'zimizniki? U yer esa ijara edi. Tushunarli. Ha, o'zim shunchaki so'ragim keldi. Aka, hozirgi sharoitimiz hammasidan yaxshi. O'zgarmasa, xursand bo'lardim. Aka, endi men uxlayman. Yaxshi dam oling. Mayli. Bor.
Alo. Alo. Uzur, kech bo'lganda bezovta qildim. Hammasi joyida. Bemalol gapiravering. Kasbim nuqtai nazaridan qo'ng'iroq qilyapman. Yurak bo'yicha kuchli mutaxassis bo'lmoqchi edim. Kamron esa meni bemorim. Uni holidan xabar olib turishim kerak. Yo'q. Bilmagan ekanman. Xursandman. Ukam seni bemoring bo'lsa, bemalol uyga kelib davolashing mumkin. Buni qaranglar. Boringki. Alo. Alo. Qanaqasiga odam o'ldiraman? Qanday qilib axir? Bu dunyodagi eng go'zal ayol qachon uyg'onar ekan, ha? Ja kutib qoldik-ku. Onasi? Onasi? O'rningdan tur. Nodirxon? Atring endi. Choy ichish kerak. Keyin dorilarni vaqtida ichish kerak. Keyin kun rejimlari haqida maslahatlashishimiz kerak. Onasi? Nodira? Nodira. Onasi. Nodira. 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 Onasi. Nodira. Seni uyg'otayotgandim. Nimagadir uyg'onishing qiyin bo'ldi. Qo'rqib ketdingizmi? Biroz qo'rqdim. Qani yura qol. Bolalarni yoniga chiqaylik. Kiyimlarimni almashtirib olay. Mayli. Seni yaxshi ko'raman. Aka? Aka, turing. Aka. Turing. Sherda uxladingizmi? Shunaqaga o'xshaydi. Yuring, choy ichamiz. Hozir boraman. Men choy damlab turaman. Iya. Onasi? Nimaga bu hamma yo'q jimjit?
Tishlaymikan ish qilib? Hayronman. Negadir hamma yoq jimjit. Sekinroq. Bu kechqurun bilan uchrashuvda bo'lganmi deyman-da? Bo'pti. Ali, yuring ketdik. Yuring. Ali, men Zarinaman. Qornim ochdi, yursiz. Sizni yaxshi ko'raman. Ey. Sizni yaxshi ko'raman. Yursiz-chi? Sekin. Bolalar ham o'rnidan turmaganmi? Bolalarni tinch qo'ysangiz-chi. Undan ko'ra o'tiring. Choy tayyorlayman. Nega sen tayyorlar ekansan? Ana qizni chaqiramiz. Zarinani tinch qo'ysangiz-chi. O'zi shunday ham kechasi bilan bolalarga qarab chiqib charchaydi. Uyning ishlarini qiladi. Unda sen o'tir, ajoyib nonushta tayyorlab beraman. Sizmi? Qo'lingizdan kelarmikan ish qilib? Nega kelmas ekan? Qo'limdan keladi, ko'rasan. O'zi nima tayyorlamoqchisiz? Senga chiroyli qilib tuxum qo'yaman. Gazni yoqmaysizmi? Ha. O'zim borib olib kelaman. Namuncha shoshirmasang. Bormasam bo'lmaydi. Axir senga doktor mashina haydash mumkin emas degan. Mashina haydamayman. Ko'chadan taksi olaman. Xo'p. Tushundim. Yo'lda endi mashina to'xtatib yurasan? Bormasam bo'lmaydi. Yuzim rasvosi chiqib ketadi. Keyin dugonam mujozlar kelmasdan turib, voqiyroy kelgan degandi. Xo'p, tushundim. Senga doktor mashina haydashni man etgan-ku. Ko'cha to'la taksi-ku. Taksi olarman. Yo'lda mashinani to'xtatib yurasan? Baribir ishga boraman. Seni olib borib kelaman. Nimaga ishga bormaysiz? O'zim uchun ta'til oldim. Qilayotgan ishingiz yaxshi emas. Nima endi? Ahvoli og'ir ekan deb shunday qilyapsizmi? Yo'q, umuman bunday xayolga borganim yo'q. Siz bolalarga qarang. Ular bilan vaqt o'tkazing, xo'pmi? Bolalarga qaraydigan tarbiyachisi bor. Qolaversa, Ali ham shu yerda. Yo'q, baribir o'zim boraman. Yolg'iz borgim kelyapti, aylangim kelyapti, tushunyapsizmi? Mayli, unda olib kelganim boraman. Bo'pti. O'ylab ko'raman. Agar sizni ko'rgim kelib qolsa, unda chaqiraman. Xo'p. Yaxshi o'tiringlar. Meni sevimli erjonim. Bo'pti, men ketdim. Ehtiyot bo'lgin. Alo. Alo. Ali. Ho. Yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. O'zing qalaysan? Men ham yaxshiman.
Ali, tez uchrashib olishimiz kerak. Zarur ish bor. Tinchlikmi, nima bo'ldi? Ha. Tinchlik. Vaqting bormi? Bor, bo'ldi. Hozir boraman. Unda men har doim ko'rishadigan joyimizda bo'laman. Bo'pti. Xo'p, tezroq kel. Xo'p. Assalomu alaykum, dadajon. Dadajon, biz turdik. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Dadajon, yaxshi yotib turdingizmi? Ha, mazza qilib uxladim, o'g'lim. Tush ko'rdingizmi? Yo'q, men bugun tush ko'rmadim-da. Men esa ko'rdim. Yo'q. Men ham o'zim chiqdim. Oyim chiqarmadi, men ham otga chiqmadim. Uni shu doim ovqatga ketayotgan ekanlar. Men ham otga chiqmoqchi edim, oyim chiqarmadilar. Rostami? Chunki sen otdan qo'rqasan. Qo'rqayman. Otni haqiqiysini ko'rmagansan, faqat televizorda ko'rgansan. Mayli, o'ylarga aytaman. Keyin safar albatta chiqadi, xo'pmi? Oyim qanilar? Oying xadima kelib qoladi. Dugonasini yoniga ketdi. Darajon hovliga chiqib o'ynasak bo'ladimi? Sovqatmaymiz. Mayli bolam. Faqat ustilarga qalin kiyish esdan chiqmasin, xo'p? Yur ketdik, hovliga chiqamiz. Ketdik. Yuringlar. Chiqing. Xo'p. Ali aytganda, pul zarur ekan sizga. Rahmat. Martabangiz bundan ham ulug' bo'lsin. Puliz ko'p bo'lsin. Agar zarur bo'lsa, bemalol tortimasda so'rayvering. Keyin xotinim tuzalib ketish uchun duo qilib qo'ysangiz, xursand bo'lardim. Albatta duo qilaman. Rahmat sizga. Voy. Nodira, qalaysan dildo? Qalaysan orto? Yaxshi keldingmi? Tinchlikmi? Ertalabdan yo'qlab kelibsan. Seni yo'qlagim kelgandi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. O'zingizchi? Kayfiyatlar yaxshimi? Rahmat, xudoga shukr. Voy, akam yaxshilami? Yaxshi yuribdilar, xudoga shukr. Ha. Nima, tinchlikmi? Ertalabdan meni tushingda ko'rdingmi? Senga zarur ishim bor edi. Ha, unda yura qol. Ichkariga kiramiz. Yur. Sizlar mazza qilib o'tiraveringlar. Men ishlarim bor edi, bitirib kelaman. Bemalol. Taksi chaqirasizmi? Mashinadaman-ku. Bo'pti. Boy akamga salom aytib qo'yarsiz. Bo'pti, ehtiyot bo'ling. Ha, kim sevib qoldi? Qo'ysang-chi. Bu yerga sevishganlar bir-birini chaqirardi. Ikkita yigit suhbatlashib tursa, g'alati bo'larkan. Nima darding bor? Tezroq gapir. Menga pul kerak. Tushunmadim. Sadrni aytish bo'yicha sharoiting o'zgargandi. Tinchlikmi? Nima bo'ldi? To'g'ri. Sharoitim o'zgargandi. O'sha sharoitni qaytaradigan vaqt bo'ldi. Tushunmadim, qarz olganmiding? Shunaqa desa ham bo'ladi. O'rtoq, sen uy olding, yetarlicha pul ishlatding, hammasi qarzmidi? Ha, qarzda. Demak, senga kattaroq pul kerak, shunaqami? Ha. Kattaroq pul kerak. 45 ming dollar. Dilbek, mayli, kundalik xarajatlaring bo'yicha kerak bo'lsa mayli 300-400 ming so'm berib turishim mumkin. Endi shuni ham akamdan olib beraman.
O'rtoq, iltimos sendan. Najot aking uchun 45 ming dollar pul emas-ku, bilasan-ku. O'shalardan so'rab ober. Albatta qaytaraman. Kerak bo'lsa pasportim nima? Tilxatmi beraman. O'rtoq, to'g'ri. Balkim shuncha pul berish og'irlik qilmas akamga. Lekin berishlari masala. Shuni so'rab ko'rgin. Istasang birga borib so'raymiz. Yo, bo'lmaydi. Mayli, men bir yo'lini topib so'rab ko'raman. Qachon so'raysan? 2 soatlarda telefon qilsam bo'ladimi? Yo'q. Keyin o'zim senga xabarini beraman. Xo'p. Aytganda, yangi uy olganding, o'shani sotsang bo'lmaydimi? Avvalgidek ijarada tursang, men senga yordamlashib turaman. Sotolmayman. Ukam juda ham xursand bo'lganda. Agar sotaman desam, uni sog'lig'iga ta'sir qilishi mumkin ekan. Bu gaping ham to'g'ri. Bo'ldi o'rtoq, men akamdan so'rab ko'raman, keyin qo'ng'iroq qilaman, xo'p? O'zingda bo'lmagani chatoqda shu. Kela qol o'rtoq. Tinchlikmi, dugonajon? Nimaga kayfiyating yo'q? Eringni urishib qoldingmi? Ha, yo'q. Urushganim yo'q. Shunchaki seni ko'rgim keldi. Ha, ko'rgin kelganidan juda ham xursandman. Lekin ahvoli menga umuman yoqmayapti. Yaxshi mandildor. Yoki yuzingga qarayotganingga eringni g'ash kelyaptimi? Qo'ysin-chi, dildor. Yo'g'i, hammasi joyida. Ha, menga qara. Sen tashqarida haligi tinchlikmi? Senga ishim bor deganding. Dildor, bilasanmi? Haligi meni... Uzr, Dildor. Kechim kerak. Sen ham bezovta qilib qo'ydim. Nimalar deyapsan, shoshma? O'rtoq, ko'rishamiz, xo'p? Menga qara. Tinchlikmi? Nimadir bo'ldimi? Nega kelding, nega ketyapsan? Bilasanmi, sen meni hayron qoldiryapsan. O'sha yigit bilan yashayapsanmi? Tushunmadim. Shuni so'ragani keldingmi? Nimaga yashayman? U meni erimmidi? Keyin boshimda ota-onam bor. Qarindoshlarim bor. Ha, sen shuni so'ragani keldingmi? Yo'q, Dildor. Meni to'g'ri tushun. Ketmasam bo'lmaydi hozir. Boshqa safar kelib hammasini tushuntirib beraman. Faqat xafa bo'lma. Iltimos sendan. To'g'ri ham tushunma. Bo'pti, menga qara, o'rto. Assalomu alaykum. Keldim. Ha, keldim. Ana muncha qop ketding. Qop ketmadim aka, o'z yaqinda ketdim-ku. Yo'q. Men uzoq yildim ekan. Ahvolingiz yaxshimi? Yaxshiman. Sizdan bitta narsa so'ramoqchi edim. Nima so'raysan? O'rtog'imda bebor-u. O'sha yaqinda bittasidan qarz opti. Kattaroq. O'shanga uy olgan, ukasini yuragini mazasi yo'q. Shunga 45 ming dollar qarz so'rayapti. $45,000 degin. Pulni qaytarishni o'ylamabdimi? Bilmadim aka, ertalabdan chaqirdi. Borsam, dod, voy, akangdan so'rab ber dedi. O'shanga kelib so'rayapman. O'zi kelib so'ramaganiga qaraganda bu yerda boshqa gap bor. Qanaqa gap?
Ali, men hisobchiman. Hammasini sezaman. O'sha o'rtog'ing rost gapirgan bo'lganida, yonimga yugurib kelgan bo'lardi. U yolg'on gapiryapti. Bilmadim aka, men so'radi-da, men so'radim. O'rtog'ingga ortiqcha gap gapirib o'tirma. Cho'chayib bermas ekan-da, bo'ldi. Xo'p aka, aytib qo'yaman. Bo'pti. Mayli. Men bir joyga borib kelishim kerak. Kiyimlarni almashtirib ketaman. Mayli. Mayli. Gapim bor edi. Ke, xo'p, kir ichkariga. Tinchlikmi? Nima bo'lyapti senga, tinchlikmi o'zi? Gapira qol, nima gap? Dildora. Iltimos, faqat gapimni bo'lmasan, meni eshitgin, xo'p? Xo'p, xo'p, odamni qo'rqitmagan. Kelasan nimadir demoqchi bo'lsan, yana qaytib ketasan. Iltimos sendan. Meni eshit. Hech kim kelib qolmaydimi? Mijozlar kelib qolishi mumkin. Aytaman, kutib turishadi. Gapir. Dildor, iltimos sendan. Gapimni bo'lmasdan eshitishga va'da berasan. Xo'p, xo'p. Gapir. Dugonajon, xo'p. Men kasalman. Yuragim kasal. Tuzalmayman. Men o'laman, Dildor. Nima? Alo. Yaxshimisan? O'rtoq. Haligi uzr o'rtoq, akamdan so'radim. Lekin bera olmasliklarini ayt. Hozir unaqa pullari yo'q ekan. Do'stim, boshqa joydan topishning iloji yo'qmi? Tanishlaringdan bo'lsa ham, bir so'rab ko'rgin. Albatta qaytaraman. Bilmadim. Bir ilojini toparman. Bo'pti. Nima qilaman endi? Nima qilaman? Qayerdan pul topaman? Qanaqasiga davola bo'lmas ekan. Ko'rinishing yaxshi bo'lsa, umuman kasalga o'xshamaysan, dugonajon. Yurak shunaqa, dugonajon. Indamasdan tugatar ekan. Menga qara, hozir tibbiyot rivojlanib ketgan bo'lsa, davosi bo'lishi kerak-ku. Eringni puli bo'lsa, chet elga chiqib ketinglar, Hindistonga boringlar. O'zimizning doktorlar ham chet ellikidan qolishmaydi, Dildor. Davosi bo'lgan tariqa cho'n davolashgan bo'lardi. Bolalarim. Erimni yonida o'zimni xuddi sog' odamdek tutaman. Lekin ichim to'kilib bo'lyapti. Bu dard meni tez orada yiqitishi aniq, tushunyapsanmi? Menga qara, yaxshi niyat qilsang-chi, dardni bergan Alloh shifosini ham beradi. To'g'ri aytyapsan, Dildor. To'g'ri aytyapsan. Qaniydi shifosini bersak-da. Bolalarimni ulg'ayishini ko'rgim kelyapti. Ular katta bo'lishadi. Misoli qizim chiroyli oq ko'ylak kiyib turmushga chiqadi. Mustafa o'qishini bitirgandan keyin yaxshi go'shangaga kuyov bo'lishini ko'rgim kelyapti. Sochlariga oq o'ralgan dadasi bilan bolalarimizga qarab jilmayib turamiz.
Menga qara. Albatta shunaqa bo'ladi, Xudo xohlasa. Tushkunlikka tushmagan faqat tushkunlikka tushmayapman, Dildor. Qismatim oldida ojiz qolyapman. Tushunyapsanmi? Menga qara. Sen kuchli insonsan. Hammasini yengasan. Bo'ldi, o'zingni qo'lga ol, Nodira. Harakat qildim. Harakat qildim. Har joydan yorug'lik qidiryapman. Tushunyapsanmi? Lekin yengolmayapman. Dildor, seni yoningga keldim. Sendan iltimosim bor. Mayli. Faqat yo'q dema. Qanaqa iltimos? Gapir. İltimas. Fakat yok deme. Avvalroq ukam uchun hech narsa qila olmadim. Keyin u nima qiladi deb o'ylardim. Hozir esa ukamga endi uni uyi yetarlicha puli bor. Mensiz ham kuni o'tadi. Meni borligim uni yashashiga to'sqinlik qilyapti. Demak, men ketishim kerak. Ha, ketaman. Ukam esa qoladi. Ular ukamdan uyini tortib ololmaydi. Qonun bunga yo'l qo'ymaydi. Men ketaman. Ketaman. Esini yedim. Shu yerdan o'zingni tashlamoqchimisan? Ha. Tashlamoqchiman. Nega meni to'xtatmoqchi bo'lyapsan? Shunchaligim ojiz odammisan? Afsus, men seni ukasiga suyanchiq bo'ladigan kuchli odam deb o'ylagandim. Demak, o'shanda ham o'zingni o'ldirmoqchi bo'lgan ekansan-da? Sen kasalsan. Ha. Men kasalman. Aslida ukam emas, men kasalman. Boshimda nimalar o'tganini sen bilmaysan. Yetimlik nimaligini bilasanmi o'zi? Yo'q, bilmaysan. Bu hayotda qiynalgan faqat sen emas. Juda ham ko'p odamlar qiynalgan. Kurashsang bo'lmaydimi? Yo qo'rqasanmi? Yo'q. Bo'lmaydi. Shuncha kurashganim yetar. Charchadim. Hammasidan charchadim. Xo'p, sen o'zingni tashlab bo'ldirding ham deylik. Ukang nima bo'ladi? Kasal yuragi bilan qayerga boradi? U yashaydi. U mendan kuchliroq. To'g'ri, u sendan kuchliroq. Chunki sen telbasan. Telbasan. Mana, tasha o'zingni. O'ldir. Ya yordamlashib yuboraymi? Nodira, ma. Suv ichib ol. Rahmat. Bilasanmi, seni ahvoling yaxshi emas. Nimalar deyotganingni o'zing ham bilmayapsan. O'ylab gapiryapsanmi? Axir men
Ha. O'ylab gapiryapman, Dildora. Sen yaxshi qizsan. Yaxshi tarbiya topgansan. Dildora. Men oilamni sendan boshqasiga ishonib topshira olmayman. Ertami kechmi omonatimni topshiraman. Sen esa Najot akamga turmushga chiqishing kerak. Menga qara, Nodira. Esingni yeb qo'yibsan. Bunaqa hazillashma men bilan. Dildor, hazillashmayapman. Dildor, rozi bo'lishing kerak. Yaxshi uyda yashaysan. Najot akam juda ham yaxshi insonlar. Senga juda ham yaxshi qaraydilar. Juda ham boylar. Bolalarim juda ham yaxshi bilasan. Ular ham seni juda ham yaxshi qabul qilishadi. Katta uyning shiringina bekachasi bo'lib mazza qilib yashaysan, Dildor. Menga qara, Nodira. Meni qo'rqitmagin. Bunaqa gaplaring bilan meni jiddiy qilib qo'yapsan. Sen kasalsan. Shuning uchun ham xayoling joyida emas. Nimalar deyotganingni o'zing ham bilmayapsan. Ko'p o'yladim. Juda ham ko'p o'yladim. Xayolim faqat shunda. Oxirgi paytlar faqat shu xayol bilan yashayapman. Shu qarorga keldim. Dildor. Seni shoshirmayman. Xo'p. Sen o'ylab ko'rgin. Shu paytgacha hali turmushga chiqmading. Qara, bu hayotda hali hech kimga tegishli emassan. O'z oilang bo'ladi. Chiroyli uying bo'ladi. Najot akamdek turmush o'rtog'ing bo'ladi. Dildor, iltimos, yo'q demagin. Bo'ldi, qil. Gap ekan deb xohlagan gapingni gapiraverasanmi? Nimasi yomon, Dildor? Najot akamdek insonga turmushga chiqsang nimasi yomon, Dildor? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Keldingizmi? Va alaykum assalom. Kelishingizni bilgandim. Xullas. Kechagi hamma gaplarni Dildorga aytdim. Dildor o'ylab ko'raman dedi. O'lganimdan keyin Dildorga uylanishingiz shart. Uylanasiz ham. Yur, uyga boraylik. O'ylab ko'rasan-a? O'ylab ko'rasan, o'rtoq. Vada berasan-a? Iltimos sendan. Faqat yo'q demagin, Dildor. Yo'q, Nodira. Iltimos, o'ylab ko'rasan-a, Dildor. Iltimos. Men bor uchun sizdan, xo'p? Dildor, tomi ketib qolgan. Qo'ng'iroq qilaman senga. Iltimos, o'ylab ko'r, men uchun. Men qara. Sen hayajonlanish mumkin emas. Yur. Uzr so'rayman. Xo'p. Nodira. Senga nima bo'lyapti? Bunaqa bo'lmag'ur rejalar qayerdan xayolingga kelyapti? Shunaqa qilsak to'g'ri bo'ladi.